Agar siz biznesda bir necha sheriklar bilan ishlayotgan bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Va bu videoda nega biznesdagi sheriklar bir-biri bilan chiqisha olmay qoladi yoki bo'lmasam qaror qabul qilishlar sekinlashib ketadi. Sababini keltirib o'taman. Demak, ikkita bo'ladi, uchta bo'ladi, ba'zan bir nechta bo'ladi va bularning o'rtasida qaror qabul qilish juda ham sekinlashib ketadi. Biror bir narsani qilish kerak, lekin bu o'rtaga tashlanadi, ikkinchisi qaysidir fikr beradi, uchinchisi orqaga tortadi. Buni ko'rib olishimiz kerak. Ikkita sherik ikki xil odam va ular biznesni har xil ko'radi. Birinchisi muvaffaqiyatini ko'radi, nimalar yutish mumkinligini ko'radi, bozorning holatini ko'radi. Ikkinchi odam balki bundagi risklarni ko'radi. Ya'ni nima yo'qotamiz, nima biz qancha pulga tushib qolamiz, qanday yo'qotishlar bo'ladi va hokazo. Shuning uchun nima qilish kerak desa, ikkita sherik bo'ladimi, uchta sherik bo'ladimi, umuman hamma birlashib bu biznesni kelajagini qanaqa ko'radi va bu narsani aniq-tiniq kelishib olish kerak. Ana o'shandan keyin qaror qabul qilish tezlashadi, jarayonlar tezlashadi va siz tez bozorni egallaysiz. Aks holda esa bir-biringizdan xafa bo'lib yurasiz. Qaysidir qaror qabul qilinadi, lekin ikkinchi sherik ishonmaydi va qaysidir joylarda bajarishni sekinlashtiradi. Shuni orqasidan jarayonlar ham sekinlashib ketadi, savdolaringizga ta'sir qiladi. Sekin-sekin bozordan chiqib ketib qolishingiz mumkin. Ushbu videoni biznesdagi sherigingizga yoki umuman sherikchilikda biznes qiladigan tanishlaringizga yuborib qo'ying.